Assalomu alaykum. Tornado rasmiy kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridan. Ha, bemalol. Xo'p, chigitlarni, po'xlarni, sho'rxalarni narxlarini yoritib beramiz. Chorvadorlarga videolarimizni yoqsa like bosib, kommentariy fikrlaringizni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekan, o'ng tomon turgan obuna bo'lishni bosib qo'ying. Biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar kelib ko'rib, ustida savdolashib ham olinaveradi. O'ta mag'izli ekan, mashalloh. Nima bu? Shu daraja, ey. Mana shundan boshlab yubordim. Egasi kim ekan buni? Egasi kim ekan buni? Qo'chqorlar baravarsa kerak qo'chqorlar. Akalar, hozir egasini bilib beraman. Yaxshi narsa ekan mana shu. 50 kilodan bo'lar ekan. Xo'p, mana bu yerdan shu chigitdan boshlay, chigitdan. Hormanglar, bir boshdan boshlang. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Nechi pul bu, nechi foizli? 4150 foiz. 50 foizli, 4100 so'm. Доставка si весь O'zbekiston bo'ylab ketilaveradi. Uzoq yaqini kelishiladi. Nechta tonna oladi mashinangiz? Корейский Hyundai-ku. Ha? 3 tonna olaverar ekan. Yaxshi, 1 tonnaga ham 500 kilo, 600 kilo ketilaveradi. 4100 so'mdan dedingiz? 4000 qilib beramiz. Baraka toping. 50 foizli, ichida mis pisi yo'q, o'qlanmagan, telari ustida bir xil, xohlagan qoplagan to'kib olishaveradi. Nomeringizni bering. Aytgan nomeringizni yozib qo'ymasin, bunday qilib. 90. 90lik 231 231 88 78. 88 78. Telegram bor. Xolos shundan borasizda. Boshqa yo'q a? Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling aka. Bu nechi foizli, hormang? Buni 50% hoji aka. 50 foizli. Nechi pul? 38 qilib berdi hoji aka. 38, 3800 so'm. Boya gap, teb usti bir xil javob akalar. Ha, telefon qilasizlar, bag'an 1 tonna bo'lsa olib borib beraveradi. Arzonroq ham qilib beramiz. Tonna bo'lsa. 500 kilo tonna bo'lsa arzonroq ham olib borib berasiz. Xolos shu bormi, yana bormi? Bor, har xili bor. Uyda bor endi sho'rxalilar, 70 foizligi bor. 60 bor. Ha, Har xil narxini kelishaveramiz. Bo'ldi. Na, holatga qarab kelishilaveradi. Ha? Xudo xohlasa. Yana ani nima sho'rxa, kunjar nima o'zi bor, sho'rxa ham bormi? Sho'rxani o'zi? Sho'rxalari bor. O'rnidan bormi birinchisi ko'rsatganmi? O'shundan? Topamiz. Ha? Shundan topasiz. Xo'p, nomer bering-da. 90lik 90lik 303 303 10 36. 10 36. Telefon qilaverasizlar akalar. Tornadodan ko'rdim deylar. Telefon qilaverasizlar. Hammasidan berilaveradi. Mana bu. Bu arzon po'x akalar. Bular nima qilmaydi. Bular selosga aralashganda uvib ketadi. Yumshoq qoladi. Bular nechi puldan? Hormanglar. Sizgimi aka? Assalomu alaykum. Bu 3000 dan. Chigit mag'izi bor ichida. Shu 60 kilo yon ber, 65 kilo. Bu sho'rxali, bu sho'rxali. Sho'rxali, bitta chigit qo'shganmiz. Ha, bu nechi pul? 2600 so'm. 2600 so'm. 10-15% chigit. Ha, selosga aralashtirib beraveradi. Assortiment hozir shumi yo boshqachalari ham bormi? Yo'q, mana shu xolos. Mana shu. Nomer berasiz aka? 91. 91lik 652 Ha? 652 652 66 33. 66 33. Доставка kelishilaveradi uzoq yaqiniga qarab. Ko'proq olganga доставка bepul, yana narxidan tushib berishadi. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Olmay Jahongir, qalaysiz? Qalaysiz? Nechi pul bu? 3800 so'm. 3800 so'm, 50 foizli. Ha. Muxolkasida chigit mag'izi bor aka. Bu muxolkasida ham mag'izi zo'r. Sap sariq muxolka. Buni olib olib elab o'tirmaysizlar, aka. Elab buni alohida qilmanglar. Buni ma'nolari o'sha chanaqda hali uqalanib ketganlari. Hech nima qilmaydi. G'ij-bij vitamin. To'g'rimi? Shuni selosga aralashtirib berilaveradi. Aldaqasi yo'q. Ora achchig'i yo'q buni. To'g'rimi aka? Qoplar tagi bir xil. Ha? Har xil Xohlagan to'kib ko'rishib olaveradi. to'kib to'kib olishaveradi. Nomer nechi? 90lik 585 585 87 68. 87 68, baraka toping. Telefon qilishaversin. O'rnidan bor. Bundan yo'q, bizda yo'q. Topiladimi? Topiladi. Selos kimdan ekan? Nechi pul? 20 kilolik donli 17 mingdan olib kelib beryapmiz. Mana shu bozorga. Bozor tomon. 20 kilolik donli mana shu atrofga Tepa atrof. Yagvarda o'rilgan, mana donlari ham ko'rinib turibdi akalar. Mana 10 qop olasizmi, 20 qop olasizmi, payshanba kuni kelsangiz yo'l yo'lakay 100 ga tashlab ketadi. A? Tashlab o'tamiz aka. Nomeringiz nechi? 20 kilolik. No. 93lik. Ha? 675 13 33. Baraka toping, rahmat. Videoda avvalida ko'rsatgan akamizni mana o'zlari kelishdi. Kombi mashinasida tashlab berilar ekan, mana ko'ringlarda. Qoplari necha kilodan? 50 kilogacha. 50 kilogacha balanti. Mana ko'ringlarda, bir ajoyib narsa ekan, qarang. Mana ko'ryapsizlarmi? Videoda avvalida ko'rsatdim-ku, qarang. Mana hammasida bor. Sho'rxali, mag'izli. 4000 dan. Ha? Kami bormi? Ko'proq olganga kelishamizmi? Kelishamiz. 500 kilo. 500 kilo, 1 tonnaga kelishamiz. Доставка chi? Nisbati endi masofaga qarab. Uzoq yaqiniga qarab o'tib beraverasiz. Nomeringizni bering-da. 90lik 90lik 406 406 06 29. 06 29 telefon qilsa bo'ldi. Ha? Akalar, telefon qilaverasizlar. Novvosga ham, Qo'chqorga ham, hammasiga yuradi. Qo'chqorga dod deb borsa kerak, ha? Ha, tog'a? Qo'yga juda aytadi-da. Qo'yga zo'r bo'ladi, ha? Salomat bo'linglar. Hozir yana qaytib kelaman, Instagramga olaman hozir. Manalar dovuli egalari yo'qmi, kim bilardi? Egasi boridan shuni ko'rsatib, selosam bor ekan. Hormanglar. Nechi puldan bular? Bular 2,5 ming. Ha, 2400 so'm qilib beramiz. 2,5 ming, 2400 so'm qilib berasiz. Bunisi ham bor. Puli bir xil u, o'zi boshqa boshqa. Bu nima farqi bor uning? Farqi endi boshqa boshqa joydan chiqqanda, zavodi boshqa. Ha. Bu cho'p ko'p ekan, ha, buni, ha? Ha. Buncha cho'p ozroq. Sizningcha qaysi biri yaxshi? Molga ham, qo'yga ham. Molga ham, qo'yga ham. Molga bo'lsa mana unisi yaxshi. Qo'yga- bo'lsa bunisi yaxshi. Bu nechi pul dedingiz? Nechi pulga nechi pul? 2400 so'm qilib beramiz. Ikkalasi ham. Ha, narxi bir xil. Ha, yoqqanini tanlab olaveradi. 2400 so'm kami bor, доставка bor. Ha? Nomer bering, aka. 94. Bu ham sizdami? Tozasimi? Ha, mana. Bu ikkovsi bitta. Ye, bir xilmi? Ha. Buchi, bu ham sizdan, ha? Seriylik. Bo'ldi. 94lik 029 029 19 00. 19 00. Salomat bo'ling, bozoringiz. Chigit nechi pul bu? 5000 so'm qilib beramiz. 5000 so'm. Yaxshi. 5000 dan. Kuymagan chigit ekan, ha? Degan birinchi sort. Birinchi sort, toza. Shumi xolos narsasi yo anular ham sizdanmi bu? Bular ham. Nechi pul? Ular 2200 so'm. Ha. Uqlarimiz. Chigit 5000 so'm qilib beramiz. Chigit 5000. Bu ham sotuv yaxshimi? Hadabay ketadi, tezroq ketadimi sotuv yo o'rtachami? Molxonalarga beryapmiz, molxonalarga. Olib borib berasiz. Olib borib beryapmiz. Yaxshi. Yaxshi. Tabii. Nomeringizni berasiz, aka? Nomeringizni. 91lik. 91lik. Bu ham sizniki yo akanikimi? 91lik, ha. 127 127 79 79. 79 79 ga telefon qilaverasizlar, akalar. Mana uni qarang, ham chanag'i bor, ham chigiti bor. Mana shu ham koni vitamin bo'lsa kerak. Fikrlaringni bildirib yuboringlar kommentariyaga, akalar. To'g'rimi? Aka, nechi pul bu? 3,5 ming. 3,5 ming kilos. Bitta qopda 60 kilo shuni atrofida. Atrof. Ha, доставка lar bor. Bular sizdan bo'lsa? Bu nechi pul? Bular 2200 so'm. 2200 so'm paxtani changi. Akalar, mana 3,5 ming kami bor. Koni foyda. Selosga shuncha aralashtirasiz, somonda aralashtirasiz. Vujudi koni foyda bo'ladi. Xohlasalar bunaqalari bor mana, ha? Chigitlari ham bor, yemi ham bor. Chanaqni o'zi ham bormi? Жвачка lari bor. Mana, ha? Ana, bor. Ha, chit ko'laganida. Nomeringiz nechi? 93lik 93lik 270 270 13 12. 13 12. Akalar, bu bozorda mana shu yem bozorini sahar olmasangiz, vaqtli olmasangiz, hali keyin kirib bo'lmay qoladi. Hali odamlar kelib, mashaldan ham moshina bo'lib ketadi. Mana shu yemlar boru, qaytsa chicha chicha qaytib ketadi, bo'lmasa bittasi ham qaytib ketmaydi. Salomat bo'linglar. Sizga, aka? Qayergacha? Mana shundan shungacha. Bu nechi pul, bu nechi pul? Bu 2,5 ming. Mana 2,5 mingdan, ha? Bularchi? Mana ular. Bular 2800 so'm. 2800 so'm. Bu ham sizdan. Ha, 2200 so'm. 2200 so'mdan 2,5 ming, 2800 so'mga to'g'ri bor ekan. Sho'rxali, ha? Sho'rxali. Sho'rxali. Ha. Yaxshi. Nechi pul? Nomeringiz nechi? 91lik. 91lik. 675 675 77 67. Доставка bor. Bor, xudo xohlasa. Mana shu mashinada nechi kun, nechi tonna, bir tonna 1 tonna, 1 tonna 200. 800, 500 dan tepasiga ketaveradi. Xudo xohlasa mana shu o'zimiz Bir 600 kilo olishsa, ikkita, ha? Ikkita qo'shni bo'lishib olsa ham bo'laveradi, ha? Zo'r bo'ladi. Ikkita o'rtoq, bitta mahalladagilar, ha? Ha, 5 kishi bo'lsa ham 5 kishi bo'lmasa ham bo'laveradi 100 kilodan, de. 100 kilo, ha. Bir kishida договор da. Kelishib olsa bo'ldi biz. Bir kishi договор qiladi. Ha, bir kishi bilan gaplashamiz ag'ini keyin. Bo'laveradi. Salomat bo'linglar. Hormanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar aka? Omonmisiz? Omonmisiz aka? Qalaysiz? Mana chigitni qarang. 100% u. Kimniki? Siznikimi? 100%li. Oho, bozorni qarang, anularni qarang. Ha? Mana qarang. Nechi pul bu? 2200. Bunichi? 5200. 5200 so'm. 5000 dan beraverar ekansizda. Beraverasiz, kelishilaveradi ham yana. Yaxshi, nomeringizni bering. Ha. Qachon oshadi hammi? Dollar oshsa, dollar oshganda oshgan. Dollar tushib ketib tushmayapti-yu. Ha, tushdi mana. Bular 7000 edi. 2 hafta oldin ham 6000 edi. 6,5. Tushdimi? Ha, 1000 so'm tushdi. Ha, bo'pti, qaranglarda, men yozib qo'yaman man. Ha, 1000 so'm qaytdi. Ayting nomeringizni. 94lik 3 0 86 00. Avvalda ham bilasiz. Avvalgi boshqachalarni olib chiqasiz. Bunga nomer berasizmi? Beraman. Ayting. 90. 90lik 631 27 02. Rahmat. Mana akamizni. Oho, qachon bermishim. Sekin. Bo'lavering endi, bir kirib qolsin. Bo'laveradi. Tezroq, tezroq gapirmasam bo'lmaydi. Pang'illab tashlaymiz. Bo'ldi. Nechi pul aka? 3000. 3000 buchi? Bular 2,5. Holatga qarab kelishaveradi. Holatiga. O'sha boshidagi gap, bu yoqqa gazini bosamiz, nomeringiz nechi? 93lik. 93lik? 127 Aha. 46 67. Baraka toping, rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'linglar. Mana ularni qarang, mana. Ta'riflar berib bo'ldik mana. Hammasidan bor, xullas. Telefon qilaverasizlar, narxi kelishlar, dastavkalari bor. Nechi pul? 3800 so'm. 3800 so'm, 2200 so'm, 3800 so'm. 3800 so'm mana chigitligi. Xo'p, nomeringiz nechi? 90lik. 90lik 31 231 78 31. 78 31. Baraka toping, rahmat. Salomat bo'ling, yaxshi kunda uchrashaylik. Dastavkalar bor. Mana, olishyapti. Nechi pul? Nechi pul so'rayapsiz aka? Qancha so'rayapsiz? 18. 18 so'radi. Mana uni. Mana u yemda 18 dan 19 deyapti mana. Bering, olib borib bering. Sizniki savdo bo'lyapti mana shu bozorda. Qarang, birortasi endi o'rnida savdo bo'lyapti ekan aka. Bering, olib borib bering. Ha. Ha. Illoga pochinga bering. Barakali. Bo'ldi, nomeringizni bering, uyingizdan telefon qilishaveradi. Tog'a, assalomu alaykum. 105 Ha? 62 24. Rahmat, bozorlar bersin. Sizdanmi aka bular? Buchi? Nechi pul mana u chanaqli? 3600 so'm ekan, akalar, 90 ming telefon qiladi. Bularingiz nechi pul aka? Bular 3000 kami bor. 3000 dan kam bor. Bunisichi? Bular 4000. 4000 kam bor buni. Rosa mag'iz, sho'rpa. Ha, 4000 ekan akalar. Ha, 4000 ekan. Yaxshi. 4000 chigit 5000. Nomer nechi? 99lik 037 99 98 36. Baraka toping, rahmat. Akalar, mana mashinadagilar nomerlari bo'lgani uchun ko'rsatib ketaverardim. Mana nomeri bor ekan, mana 94lik 393 27 00, 94lik 445 00 21 ga telefon qilaverasizlar. Mana shu laboda olib borib berishadi. Mana chanaqni o'zi ekan. Chanaqni o'zi ekan. Siznikimi? Chanaq siznikimi? Mana siznikimi? Bizdan. Hozir Nechi pul bu? buni 1400 deyapmiz. 1 kilosi. 1 kilosi. Akalar, 1400 so'mdan olmaysizlarmi? 1400 so'm chigitlari bor. Nechta tonna bor bu yerda? 2 tonna 70 kilo. 2 tonna 70. 70 kilo. Selosga aralashtirib bersa bo'laveradi. Tagigacha. Yarim raqam olib borib beraverasiz, 500 kilo, 1 tonna, yarimini ham boraveradi. Kelishamiz. Ha? Nomeringizni bering, nomeringizni. Ayting. Ayting. 93lik. 93lik 643 643 22 00. 22 00. Salomat bo'linglar. Hozir qaytib keling, Instagramga olib ketaman. Ha? Bu sizdanmi bu? Nechi pul bu? Ha. Mana paxtali. 1800 so'm qilib beryapmiz. 1800 so'm paxtali, chigitli, chigiti ham bor, hammasi bor, ha? Ha. 1800 so'm. Nomerlar mana shu nomerlar. Telefon qilaverasizlar. Uzoq yaqiniga qarab dastavkalar kelsin. Shu nomer, ha? Hammalangdan so'rab qolaman, nomerlarga qadam-qadam kelib, shuni ko'rsatib ketaman. Salomat bo'linglar. Mana, nechi pul bu do'stim? Nechi pul? 2800 so'm. 2800 so'm. Buchi? Bir xil uchovi, sho'rxali. Ha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nomer nechi nomer? 90lik 274 24 94. Rahmat. 3200 so'm ekan bu. Buchi, bunisi? Bu ham 3200 so'm. Buchi? Bunisi 2000. Bu? 3200 a? Nomeringizni bering. 91lik 291 41 41. Rahmat. Aytadi, zo'rlar oxirida chiqadi deydi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, qalaysiz? Omonmisiz? Nechi pul bu? 3800 so'm. Buchi? Bu ham shunaqa. 3800 so'm. Bu ham, bu ham. Ha, bular siz? Bunda 2200. 2200 so'm. Assortiment ko'proq ekan a sizda, ha? Holatga qarab borilaveradi. 500 kilo, 1 tonna ketaveradi vodiy bo'ylab. Akalar, tavsiya qilaman, mana shu narsa mollarga ham monda bo'lsa kerak, ha? Nomeringiz nechi? 99lik. 99lik 632 14 03. 1403. Baraka toping. Mana akalar, mana chigit ham bor ekan akamizda, mana qarang. Mana shu shaltiragan qup-quruq. Ha? Zo'r. Shaldirab yotibdi. 3,5 ming kami bormi aka? Kamidan qilaylikchi. Gap gap. 3000 olib borib beraverasizmi shuni? Ha? Zubdaymi? Jo'qqa javobmi? Gap yo'q. Akalar, zo'r. Tayi usti bir xil, ha? Tayi usti bir xil. 3000dan olmaysizlarmi, akalar? Olasan, avval olib borib beraman buni. Ha, dastlab. Hali ishonchli, o'zi to'kib oladi. Ha, kilo bilib turib, ha? Tayi ishonchli bo'ladi, ha? Katta taroziga shuna boramiz. Ha. Taran chiqaramiz. Aka, bitta narsada, mayli shunday olib borib beraverasiz, taran chiqarib. Mana unda borsa, qoplab borsa, аккуратный turadi-da. Yo'q, mana buni ag'i bag'i hali ishonchli yo'q. Ya, аккуратный turadi. Qopda turgani yaxshida, qoplab tursa. Qoplaydi, olib boraveramiz. Bu nechi pul bu? Nechi foiz bu? 60%. Ha? 60%. 60%. 4000 qilib beramiz. 4000. Kelishiladi. Ha? Nomeringiz nechi? 93lik. 93lik 640 65 37. 93 640 65 37. Salomat bo'linglar. Selos nomerini oldim. Bag'di nomerini oldim. Videoni boshida ham chiqadi, oxirida ham chiqib qo'ysin. Telefon qilaverasizlar. Telegramga oling, hozir yo'qga boradi. Toza chigit ham olib borib beraveramiz aka. Hisob. Kelishilaveradi. Qadrdonlar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. Bizga ajratgan vaqtlaringga rozi bo'linglar. Biz rozimiz. Layk bosib, kommentariy yozinglar. Chorvalaringga Alloh baraka bersin. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Sog' bo'linglar.